Hozirgi kunda trendga aylangan Royal anor ta'mli bu ichimlikni ichib ko'rib o'zimizni bahoyimizni beramiz. Assalomu alaykum hamma-hammaga, yaxshimisizlar? Demak, nafaqat bunga sherigini topdim, bunga raqobat bo'ladigan xuddi shunaqa anor ta'mli ichimlikni qidirib topdim. Bu ham trendga chiqqan Paradis. Ikkalasi ham Afg'onistonda chiqar ekan. Royal, ko'pchilik buni adashtirib qo'ysa kerak, adashtirmanglar, buni dizayni boshqacha umuman. Bu ham trend, bu ham trend. Qaysi biri yaxshiroqligini hozir ichib ko'rib bahomizni berganimizdan keyin aniq bo'ladi. Muzlatilgan holida ichish kerak buni. Ana o'shanda haqiqiy ta'mini bilsa bo'ladi. Ochishim bilan anor hidi shundoq kelib turibdi. Maza, bismillah. Hozircha yomon emas. Boshqacharoq ochilar ekan. Bunda anor hidi deyarli yo'q. Agar ketma-ketlikda ichib ko'rmasanglar, farqiga bormasligi mumkin. Bunimiz juda ham shirin, bunimiz shirin taxir. Ya'ni bu po'stlog'i bilan sovurganga o'xshaydi, bu shunchaki ichidagi anor donlarini soptirib tayinlangan ichimlik. Manga ikkilam ham yoqdi, to'g'risi hozir tanlashga qiyinroq bo'lyapti. No manimcha o'zim fikrimni bildirishim kerak. Sizlarning fikringlar qanaqa? Qaysi biri yaxshiroq? Ichib ko'rdinglarmi o'zi? Royal manimcha ko'proq manga yoqdi, chunki anori ta'miga yaqinroq. Paradisimizda shakar ko'proq bo'lgani hisobiga shirinroq bo'lib ketib qolgan. Shuning uchun manimcha Royal bugungi battle'imizda Royal birinchi o'rin, Paradis ikkinchi o'rin. Bu mani o'zimni shaxsiy fikrim. Sizlarni fikrlar qanaqa? Kommentariyada yozasizlar, like bosib, podelitsiya qilib qo'yinglar. Sog' bo'lasizlar. Rahmat.